Masjidlarning go'zalligi odamni ko'ziga quvonch, qalbiga surur bag'ishlaydi. Beixtiyor Rasulimiz alayhi salot va salamning davrlaridagi masjidlarini ko'z oldimdan o'tkazaman. Ayniqsa Qubo masjidi. Qubo bu birinchi qurilgan masjid hisoblanadi. Ammo u masjidni ta'riflab Ussisolat taqvo deydi. Taqvo ustiga qurilgan. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam o'zlari yelkalarida birga narsalarni yog'ochu toshlarni ko'tarib kelib bu masjidni qurgan edi. Masjid shunday ediki, ba'zan yomg'ir yog'sa sahobalar sajda qilganlarida peshonalari yomg'ir suvidan ho'l bo'lib qolar edi. Bo'yi bir oz uzunroq bo'lgan Hazrat Umar radhiyallohu anhuga o'xshaganlar qo'llarini ko'tarsa shiftiga tegish darajasida edi. Lekin asrlar o'tsa-da, yillar o'tsa-da bu masjidni taqvo ustiga qurilgan masjid ekanligi, payg'ambarimiz alayhi salot va salam kim Qubo masjidida namoz o'qilsa unga umra savobini va'da qilinganligi uchun bu masjid haligacha musulmonlar qalbidan muhabbat qozonib turibdi. Ayniqsa sahobalar keyinchalik masjidlar obod bo'lib ketganda ham katta-katta masjidlar qurilib, masjidlar naqshinkor bo'lib ketganida ham Masjidul Quboni sog'inib yig'lar edilar. Chunki bu masjidda faiz bor edi. Bu masjidda fazilat bor edi. Bu masjidda Rasulimiz alayhi salot va salam bor edilar. Shunday ekan, aslida masjidlarni obodligi azizlar jamoat bilan bo'ladi. Masjidlarni obodligi bu joyda Allohni o'zigagina ibodat qilishlik bilan bo'ladi. Masjidlarni obodligi masjid ichiga kirganda butun dunyo narsasini tashqariga qo'yib berga Alloh uchun kirilganligida obod bo'ladi. Masjid shunaqa joy. Mu'min kishi masjidga kirganda xuddi suv baliqqa tushgani kabi bo'lib qolish kerak. Baliqni tasavvur qiling. Suvdan olganda qancha qiynaladi. Ana buni suvga solganda bir rohatlanadi. Mu'min odam masjidga kirganda shunday bo'lish kerak. Qolaversa bizlarni, xususan mana shu erkaklarni ko'z yosh to'kishlikka imkoniyat bo'ladigan yagona joyimiz ham mana shu masjid. Boshqa joyda yig'lay olmaymiz. Masjidda yig'lasa hech kim uyat qilmaydi. Chunki u Allohning baytida Alloh azza va jalla uchun yig'layapti. Oilamizda dasturxon atrofida o'tirib bola chaqamiz bilan suhbatlashganimizda ba'zan hech kim tanimagan qaysidir bir dunyoni bir chekkasida chiqqan sportchini bolamiz butun hayotini gapirib berishi mumkin. Men birta suhbatda o'tirib qoldim, hayron qoldim. Bir odam ularni tug'ilgani, ularni ota-onasi, ularni nima ish qilganini shu darajada aytyapti. Men hayolimda shu birga yashaganmikin deb o'ylab qoldim. Shunaqa gapiryapti. Oxiri mana endi ko'pchilikni oldida xijolat qilgim kelmadi-da o'zlaridan chiqib ketayotganda so'radim. Ko'p ma'lumot oldik. Payg'ambarimiz alayhi salomni ham shunaqa darajada taniysizmi degan edim, jim bo'lib qoldilar. Uyimizda Rasulimiz alayhi salomni suhbatini qilaylik azizlar. Payg'ambarimiz alayhi salot va salam uyimizga mehmon bo'lib, ma'naviy mehmon, majoziy ma'noda kelsinlar. Bolamizga aytish kerak, bolam sani boshingda men duo qilib o'tiradigan otang bor, onang bor. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tug'ilganlarda otalari yo'q edi. U zot tug'ilganlarda otalari yo'q bo'lgan. Go'daklik chog'larida onalari ham olamdan o'tganlar. Ammo seni boshingda ota-onang bor. Endi nima qilish kerak? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqlariga duo qil. U zotni Alloh haqqo azza va jalla payg'ambar qilib payg'ambarlikka ixtiyor qilganliklarini o'zida taqdirotda u zotni ota-onasini erta o'tishligini hammasini Alloh belgilagan. Mana shunday qilib bolalarga Rasulimiz alayhi salomni bolalik yillarini, yoshliklarini, kattalarga kattaliklarini, hayotlarini bo'lsa-da unga olib kirish kerak. Imom Termiziy rahmatullohi alayhini Shamoil Nabaviy kitoblari payg'ambarimiz alayhi salomning shamoillari ko'rinishlari haqida yozilgan kitob.
Bütün dünya ulamaları bana şu kitabı baha verip aytadılar ki, kimli üyüde İmam-ı Tirmizi rahmetullahi aleyhinin bana şu kitabı bolsa, demek o üyüde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem barakenler deydi. Çünkü o zat taniydi. Resulullah'ını taniydi. Yani hanedanda o zat hakkında tanış, sohbet var. Demek bizim hanedanımızda hem Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam taniliş gerek. O zat hakkında sohbetler buluş gerek. Ana o şimdi biz Çin Müslüman olarak o zatın sünnetleri geri geçemiz. Bugünkü mavzuyumuz aslında üstazlarını izaz kılıçlık hakkında azizler. Üstazlar hakkında gepleşmekçimiz. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakları da başlayanım. O zat bu'istum muallimen, ben muallim kılıp yuvarılgen ben, üstaz kılıp yuvarılgen ben degenler. Başka bir hadiste li utemmime mekarimel ahlak. Ben bu'istu, ben yuvarılgen ben bütün ahlaklarını mükemmel kılıçlık için, en çıraylı hulklarını itmami yetkislik için yuvarılgen ben dediler. Demek ahsenel muallim. Muallimlerinin en yakşısı bu Resulümüz aleyhissalatü vesselam. Bugün biz ustazlar, muallimler hakkında gapirar ekanmiz, muallim ve ustazlarning eng ulug'i bo'lgan zotni tashlab o'tib ketishligimiz bo'lmaydi. Shuning uchun men avval Rasulimiz alayhi salomdan boshladimki, bu zot biz uchun eng ulug' zot muallimdir. Sahobalardan birlari aytadilarki, men dedilar bir kuni namoz o'qiyotgan edim. O'zlari aytib beryaptilar. Bir adam namazda aksirdi dedi. Namaz okuyatıp aksir var genedi. Ben onge karab, yarhamukallah dedim. Aksir genge ait edigen. Şunda, aldığımda türgen bitti iktidası, namazda türüp hayran bulup kollarda işare kılıçtı başladı. Sen namazda gapri yapsan dedi. Bazılar kollarını urdu dedi. Sonunda kılıp uzları gel. Ben dedi, onlarge karab, ha, nimaga menga buni qilib yapsizlar deb aytdim dedi. Yana namozda gapirishni boshladim dedi. Ularga do'q qila boshladi. Ular keyin yana ham qattiqroq qo'llarini urdilar. Namoz tugagandan keyin deyapti. Rasulimiz alayhissalom meni oldimga keldilar. Allohga qasamki dedi. Ula shatamani va la darabani. U zot meni so'kmadilar ham. U zot meni turtmadilar ham. O zattaki çıraylık muallim körmegenmen dediler. O zat menge karab Allah'ın ibadeti de namazda bunaka sözlerini gepirmegin dediler. Men dedi dünyada bunaka muallim körmegenmen dedi. O adam bir Arabi adamıydı. Lekin Resulümüz aleyhisselamın terbiyelerini karayın ki kanaka çıraylık terbiye kıldılar. Eğer biz Resulümüz aleyhisselamın bütün hayatını, usluplarını örgensek idi, biz ham mana shunday bir-birimizga go'zal muomala qilardik. Hatto namozda turib shunaqa ish qilganda ham payg'ambarimiz alayhisalom qaytardilar. Hatto bir kuni bir arobiy kirib masjidni bir chekasida devorni oldida tikka turgan holatida tahoratini sindirdi. Ba'zi birlar g'azablanib ketdi, "Ey, nima qilyapsan?" Rasulimiz alayhisalom "Da'hu" dedilar. "Qo'yinglar, tik qo'yinglar" dedilar. Hojatini chiqarib olguncha qo'rqitmanglar dedi. Tugatgandan keyin oldiga kelib bu Allah'ın bayti, ya Abdullah bunaka kımagin dediler. Buyurdu bunaka işler kılıç adabdanmaz dediler de haliki başka sahabeler ki buyurdu tuprak saçıyla buyurdu tazeleyler deyip koydular. Tasavvur kılıyor eğer şu bir adablıydı hazır biz de kılsa ne makalamız. Kandik ediler Resulümüz aleyhisselam. Cüdeyem çıraylık muamele kılardılar. Şunun için en güzel üstaz bu Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam buladılar. Bugün ustazlar hakkında gapiramiz azizler. Allah Kur'an-ı Kerim'de ilim ahlilerini, ulamalarını, derecatını kotarıp bizge haber veriyordu ki Allah sizlerden iman keltirgenler ve ilim ata kılıngan zatlarının derecelerini balan kılıp kotarır. Allah kılıyatken hem amellerinizden haber doğurur. Ayet-i Kerime'de iman keltirgenler ve ilim ata kılıngenlerinin derecatı balant ekenliğini görsetiyordu. Hakikatte ham ulamalarının ilimleri nuktayı nazardan ularının derecatı balant azizler. Başka ayette Allah Ta'ala
Sura-i Zumar'da aytin biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi deb marhamat qiladi. Ya'ni biladiganlar bilan bilmaydiganlarni darajatini ko'rsatib, ularni fazlini ko'rsatyapti. Ulamolar bular azizlar payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning merosxo'rlari. Shuning uchun albatta ularni hurmat qilishlarimiz lozim bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, al-ulama varathatul anbiya, olimlar, ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Payg'ambarlardan dirhamlar, pullar meros qolmagan, balki mana shu ilm meros qolgan. Ma'rifat meros qolgan. Shuning uchun ulamolarni, ustozlarni albatta hurmat qilishligi kerak. Ularning ichidagi masalalar, ularni ba'zi bir tortishuvlarini o'z holiga qo'yish kerak. Men ko'p aytaman doim. Agar siz qaysidir bir ahli ilm ustozini muxlisi bo'lsangiz, shogirdi bo'lsangiz, Alloh sizga fazilat bersin ilohim. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam muallimlar ustozlar haqida juda ham ko'p hadislarni aytgan. Juda ham ko'p. Biz bugun albatta hamma ustozlarga kim bo'lishidan qat'iy nazar bizga o'sha birinchi bo'lib qo'limizga qalam ushlatgan ustozimizdan tortib bizga kasb o'rgatgan, ilm o'rgatgan hamma ustozni hurmat qilishimiz va haqqiga duoda bo'lishimiz kerak. Musulmonlarni hammalarini hurmat qilamiz, duo qilamiz. Muslimon payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, innalloha va malaikatahu va ahli samawati val ardin hatta namla fi juhriha va hatta al-hut. Albatta Alloh azza va jalla va farishtalar va osmon va yerdagi hamma ahllar, hatto yer ostidagi chumoli, dengizdagi baliqlar, katta-katta baliqlar ham la yusalluna ala muallimin nasil khayr. Odamlarga yaxshiligini o'rgatuvchi muallimga salovat aytadi dedilar. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Tasavvur qiling, bugun bir o'qituvchiga, bir muallimga bo'layotgan dinimizdagi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning va'dalari. Ichimizda muallimlarimiz bo'lsa yoki bo'lmasa bizni ko'rib turganlar ichida muallimlarimiz bo'lsa, men hamma muallimlarga, u xoh maktabning muallimi bo'lsin, oliygoh muallimi bo'lsin, madrasamiz muallimlari bo'lsin, fidoilik bilan muallimlik qilayotgan, kimdir kasb o'rgatayotgan, hunar o'rgatayotgan ustoz borki, mana bu tabrik ularga. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdilar, Allohning maloikalari, yer va osmonda ahllari, hatto yer ostidagi qurt, qumursqa, chumolilar, suvdagi baliqlar muallimul xoyirga salovat aytadi. Katta maqom bu. Nima uchun? Chunki u ustozlik qilyapti, ta'lim beryapti. Shuning uchun biz albatta ularni hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ilm olishlikka juda katta e'tibor berganlar. Juda ham katta e'tibor berganlar. Mana shu Badr jangida bir qancha asirlar tushib qolgan edi. Asirlar tushgan, bir qanchasi dushman tomonidan shunda buni muhokama qildilar, nima qilamiz deb. Bir xilgilar ularni jazolashlik taklifini berdi, bir xilgilar ulardan jarima undirishlik taklifini berdi. Shunda Rasulimiz alayhissalom ajib bir taklif berganlar. O'sha tushgan asrlarning ichida ilmliklari, savodliklari bo'lsa, bizni besavodlarimizga o'sha ilmini o'rgatsa, keyin ozod qilamiz dedi. Savol tug'iladi. U qo'liga tushganlar mushrik edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam payg'ambar edilar. Vahdoniyat dinida turibdi, ular esa mushrik. Nimani o'rgatadi? Bu yerda ulardan diniy ta'lim emas, balki o'sha hunar, kasb, dunyo narsasini o'rgatishdi aytganlar. Demak, dinimizda mana shu dunyoviy ilmlarni, kasb va hunarni o'rganishlikka e'tibor payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bizga meros. Agar biz bugun uni o'rganmasak, bolalarimizga o'rgatmasak, ertaga biz boshqalarga tobi bo'lib qolamiz. Shunday bo'lsinki, butun dunyodagi xalqning ichida musulmonlar bir paytlar butun dunyoni
ilmi urfon bilan to'ldirgani kabi bugun ham biz to'ldirishimiz kerak. Bolalarimizni ilmga, ma'rifatga o'rgatishimiz kerak. Shu yo'lda jafo chekayotgan har bir ustoz, har bir muallim hurmatga loyiq. Hammalari hurmatga loyiq, chunki hozirgina mana eng katta savobni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib qo'ydilar. Yana qaytaraman hadisni. Alloh va farishtalar deb boshlayapti. Alloh va farishtalar yer va osmondagi hamma mahluqotlar muallimga salovat aytadi deyapti. Bundan katta maqom bormi? Shuning uchun albatta ustoz bo'lishlik bu yuksak maqom. Ustozlarni hurmat qilishlik, ularni haqlarda duoda bo'lishlik kerak. Ustozlarni, ulamolarni nazardan qolib qolishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Suhayl Andalusiy rahmatullohi alayhi aytadilar. Bir qo'shnimiz bor edi. Alloh boylik va obro'ni berib qo'ygan juda serdavlat edi. Uning eng yomon odati olimlarni kalaka qilish va ularga aziyat berish edi. Bir kuni Alloh roziligini istab nasihat qildim. U meni kamsitib uydan haydadi. Allohga qasamki, oradan 20 yil o'tib falaj bo'lib qoldi. Mol dunyosidan ayrildi. Muhtojlikdan shahar bozorida tilanchilik qila boshladi. Bir kuni bozorda ko'rinmay qoldi. Oradan 3 kun o'tib, bozor orqasidagi tashlandiq joyda uning jasadini topishdi deydilar. Shunday ekan, biz ulamolarni masxara qilishlik, ularning ustidan, ustozlarning ustidan kulishlikdan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Solishtirib ko'rishimiz kerak o'zimizni. Qanchalik darajada o'sha ustozlar bir nur, agar nur bo'lmasa zulmat bo'ladi. Qancha ustozlarimiz o'tib ketdi. Qancha olimlarimiz o'tib ketdi. Ustozlarni ehtiyot qilish kerak. Qanaqa ustoz bo'lishdan qat'iy nazar. Ustozlar bugun hurmatga loyiq. Shuning uchun azizlar, bugun biz ustozlarni eslatdik. Va albatta murabbiy va muallimlar deganda men aytib o'tganimdek, qaysi muallim bo'lsa, bugun maktablarda fidoilik bilan ishlayotgan muallimlarga biz hozirgi hadisga muvofiq birgalashib salovat duolar aytamiz. Chunki hammamiz eslaymiz, bu yerda o'tirganlar hozir beixtiyor maktab davrimizni eslayapmiz. O'sha muallimlar bizga ta'lim bergan ustozlar, hunar o'rgatgan birinchi ustozimizni eslaymiz. Ta'lim bergan ustozlarimizni eslaymiz. Hammalari bugun bizning hurmatimizga loyiq. Va shuning bilan birga hayot bo'lib turganlar, u kim bo'lsin? Bitta harf o'rgatgan bo'lsa ham u ustozga aylanadi azizlar. Bitta harf o'rgatgan bo'lsa ham. Aslida bu dunyoda o'zi kimdir o'rgatuvchi yo o'rganuvchi bo'ladi. Annasu alimun aw mutaallimun deydilar. Insonlar yo olim bo'ladi yo o'rganuvchi bo'ladi. Ikkalasidan tashqari bo'lmaydi. Bu dunyo shunaqa yaralgan. Kimdir o'rgatadi, kimdir o'rganadi. Ammo mana shu o'rgatuvchi bo'lish, olim bo'lishlik maqomi, darajoti balandlik bilan birga talibi ilmlikning ham maqomi baland. Talib bo'lib ilm o'rganaman degan odamni tepasiga Alloh taolo bir farishtani yuborib qanotini yozdirib qo'yadi, to' o'qishga borib kelguncha. Katta bir ajr beradi. O'rgatuvchi bilan o'rganuvchi savobda barobar. Shuning uchun men hamma ustozlar yurtimizdagi qancha ulamolar bo'lsin, maktablarda, oliygohlarda dars berayotgan ustozlar bo'lsin, bizni madrasalarimizda jon fidolik qilayotgan mudarrislarimiz bo'lsin, yoki bo'lmasa ustalarimiz, qancha hunar o'rgatayotgan ustozlar bo'lsin, masjid minbarida turib ustozlik qilayotgan ustozlar bo'lsin, umuman ustozman deb bittagina bo'lsa ham shogirdga ilm o'rgatayotgan hamma ustozlarni Alloh salomat qilsin. Siz bilan bizni esa mana shunday bir-birimiz bilan ahil, inoq, ittifoq, muhabbatli, sadoqatli bo'la borishligimizni Alloh nasib qilsin. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin. Alloh taolo o'tib ketgan barcha ustozlarni o'zi rahmat qilsin. Ularni qoldirgan ilmiy meroslari, kitoblari bardavom bo'lsin. Hozir hayot bo'lib turgan hamma ustozlar, hamma muallimlar, muallimalar, mudarris va mudarrisalar, yurtimizdagi barcha ilm, ma'rifat tarqatayotgan hamma ustozi allomalarni Alloh salomat qilsin. Umrlariga, rizqlariga barakot bersin. Duoga qo'l ochib turganlar ichimizdan olimlar chiqsin, ustozlar chiqsin.
farzandlaridan olimlar chiqsin. Ta'lim mutalim degan kitobni keltirganidek, kim olimni yaxshi ko'rsa bolasi olim bo'ladi. Kim qorini yaxshi ko'rsa bolasi qori bo'ladi. Kim muhabbat qilsa o'shinga yarasha bo'ladi. Bolasi bo'lmasa nabirasi bo'ladi. Olimlarga, ustozlarga muhabbat qilayotganlarda farzandidan mana shunday olimlar chiqsin ilohim. Allohim, bilib bilmasdan biror bir ustozni, biror bir olimni g'ibat qilib qo'ygan bo'lsak, masxara qilib qo'ygan bo'lsak, bizni kechir yo Rabbi. O'shni orqasidan keladigan balolardan bizni saqlagin. Bundan keyin bizni tilimizni aslo ulamo ustozlarni haqorat qilishlikka burmagin. Balki o'zimizni isloh qilib, o'zimiz to'g'ri yo'lda borib, biz muhabbat qilgan ustozlarni orqasidan yurishligimizni nasib qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.